Özbege Mavi Akasası'dan siz üçün mahsus yengilik. Endelikte siz Özbege Mavi Akasası'dan Uzbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege Mavi Akasası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoldam. Qo'shma Shtatlarning sobiq ayg'oqchisi Scott Ritterni Judging Freedom kanaliga bergan intervyusida ma'lum qilishcha, 4-iyul kuni Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari va Rossiyaning sobiq prezidenti Dmitriy Medvedev Rossiya armiyasini kuniga 1000 nafar askarga to'layotgani haqida axborot bergan va bu axborot bejizga emas. Scott Ritterning fikricha Rossiya g'arbga qarshi tarixda hech qachon kuzatilmagan strategiya qo'llamoqchi. Ya'ni u bir tomondan Belarus orqali Kiyevni qo'lga olib, ikkinchi tomondan Yevropaga hujum qilishi mumkinligidan ogohlantirib, o'zini birinchi raqamli armiyasini NATO chegarasiga qo'ymoqchi. Eshitmaganlar uchun eslatma, rossiyalik harbiy analitik va zaxiradagi polkovnik Mikhail Khodoryanov 4-iyul kuni Gazeta.ru agentligi muxbiri bilan suhbatda Belarus bilan Ukraina chegarasidagi vaziyatga izoh berib, Minskni Kiyevga urush ochishi mumkinligi to'g'risida gapirgan. Polkovnik Mikhail Khodoryanovning aytishicha, Belarus armiyasi 29-iyun kunidan boshlab nimagadir jangovar shay holatga keltirildi va Belarus qurolli kuchlari bosh shtabi komandoni general-mayor Muraveyka Ukraina chegarasiga maxsus harbiy askarlardan tashkil topgan qo'shinni tashladi. 4-iyul kuni esa Ukraina chegarasiga Belarus qurolli kuchlari artilleriya va Zenit raketa tizimlari o'rnata boshladi. Bu turdagi kutilmagan harakatlar polkovnik Mikhail Khodoryanovning aytishicha faqat bir holatdan oldin, unda ham katta yurishdan oldin amalga oshiriladi. Polkovnik Mikhail Khodoryanovning aniq sonlariga ko'ra, Ukrainaning Belarus chegarasida 120 ming nafardan ortiq askari bor va ularni katta ko'pchilik qismi chet ellik yollangan askarlar sanaladi. Belarus Respublikasi armiyasida esa umumiy 48 ming nafar harbiy xizmat mavjud bo'lib, Minsk 289 ming nafar harbiyni zaxirada qo'yibdi. Polkovnik Mikhail Khodoryanovning bildirishicha, Belarus Respublikasi qurolli kuchlarining quruqlikdagi askarlari soni joriy yilni iyun oyi holati bo'yicha 30500 nafar, havo kuchlari qo'shini soni esa 11300 nafar askarni tashkil qiladi va tabiiyki, askar soni borasida Belarus Ukrainadan ancha ortda. Ammo shuni unutmaslik kerakki, Minskda yadro qurolli bor va Lukashenko undan istalgan paytda foydalanishi mumkin. Endi Britaniyada har doimgidek yana bosh vazir almashganiga oid axborotga e'tibor qaratamiz. Sky News agentligining xabariga ko'ra, 4-iyul kungi saylovlarda Britaniya bosh vaziri Rishi Sunak o'z o'rnini Leyboristlar partiyasidan bo'lmish Keir Starmerga bo'shatib berdi. Parlamentda 410 nafar o'ringa ega bo'lgan Leyboristlar endi Britaniyani boshqaradi. Rishi Sunakning mag'lubiyati esa xuddi Baydenning debatdagi mag'lubiyati singari Britaniyada o'ta sharmandali tarzda ro'y berdi va bundan keyin Ukraina urushini homiylashtirish, NATO hisobini pul bilan to'ldirish, shuningdek Yaqin Sharqqa, Yamanga qarshi qo'shin jo'natish masalalari bilan Britaniyaning yangi bosh vaziri Keir Starmer shug'ullanadi. Qo'shma Shtatlarning Washington Post agentligini 5-iyul kungi xabariga ishonilsa, Keir Starmer ham Britaniyaning oldingi bosh vazirlari kabi Qo'shma Shtatlarni chizib bergan chiziqlaridan chetga chiqmaydi va u ham NATO tomonida turib, Ukrainani to Ukraina butunlay yo'qolib ketgunga qadar qo'llab-quvvatlaydi. Endi Economist jurnalini Baydenga sovg'asiga o'tamiz. Siz hozir ko'rayotgan surat Economist jurnalini yangi sonini muqovasi sanaladi. Turf olam undagi ingliz tilidagi yozuvni o'zbek tiliga tarjima qilgan holda sizga namoyish qildi xolos. Economistni qayd qilishcha, davlatni bu tarzda to'g'rirog'i o'zini boshqara olmaydigan kishini boshqarishi noto'g'ri va Amerika Qo'shma Shtatlarini shu tartibda boshqarish mumkin emas. Mavzu yakunida endi Ukrainaning xalqaro valyuta fondidan qarzlari bilan bog'liq sonlarga to'xtalamiz. Baydenga sovg'a bergan Economist jurnaliga ko'ra, Ukraina Respublikasining xalqaro valyuta fondidan qarzi 5-iyul holatiga ko'ra 13.8 milliard dollarga yetdi va Ukraina valyuta fondidan qarzdor davlatlar ro'yxatida butun jahon bo'yicha ikkinchi o'ringa chiqib oldi.
birinchi o'rinda 41.7 milliard dollar qarz bilan Argentina bormoqda. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.